Buyoqqa kel, mol, ushla xotiningni. Kerak emas menga bu xotin, boshingizdan hosni olib kelgan keliningiz. Siz olib keldingizmi, o'zingiz quchoqlab o'tiring endi. To'yxona sog'ligini qarang, voy, etlarim jimirlab ketdi. Uni kal bolangizga bering, menga kerak emas umuman. Aji kuku, smoki chuchu. Enangni kuku, men senga yosh bolamanmi, aldab sildab ko'nglimga kirolmoqchisan-da o'zingcha. Umri haq yurakchamda Qoravoydan boshqasiga joy yo'q. Qanisan u? Astag'firulloh, jinni kirib olgan buni ichiga, tavba qildim. Enajonim, men sizga yana bir marta aytaman, buni tagtugini surishtiring, uni tutqanog'i borga o'xshaydi. Hujjat tayyorlab yashirgan kasalligini. Hozir nima ko'p soxta dokument qilib beradigan ko'p. 1 so'm bersang, o'likni ham tirik deb yozib beradi bular. Qayoqqa ketding, yo alvasti? Shu baqa. Kim alvasti, hozir dabdalingiz chiqaraman, buyoqqa keling. Ha, dod, oyijon, qutqaring. O'ldirishyapti, mana o'ldiryapti meni. Jiprixvoy, kes, sen bilan kelishib olamiz. To'g'risini aytsam, hali beri yosh, o'lib ketish niyatim yo'q. Bu inam uylantirdimi, bo'ldi, bu bir umrlik degani. Ko'ryapman, sen ham san ненормальный ekansan. O'shaning uchun нормальный er xotin rolini o'ynaymizda, inamni ko'ndiramiz. Vaqt soati kelganda ikkovimiz ham ayro bo'lamiz. Sen o'z yo'lingda, men o'z yo'limda. Kelishdikmi? Ozgincha yashaymizda, xarakterimiz to'g'ri kelmadi, bola bo'lmayapti, inajon, biza kechiring, biza ajralamiz deymizda, bo'ptimi? Kelishamizmi shunaqa desak? Muncha mang'urladingiz, uxlashga qo'yasizmi, yo'qmi? Yemol, senga faqat uxlash bo'lsa, ovqat yeyish bo'lsa, men mana yoqda siqilib ozib ketdim.